Assalomu alaykum, hurmatli ov ishqibozlari, baliq ovi ishqibozlari. Bugun sanamiz 03.10.2025, 3 oktyabr sanasi. Toshkent viloyati, Qo'chirchiq tumani, Qo'rg'oncha. Bu yoq Chinoz. Daryo. Kelganimga yarim soat bo'ldi. Yarim soatda ichida bo'lgan natijamiz hozircha mana shu sazan baliq, sazanmi, karp ekan, karp balig'i bo'ldi. Yarim soatda ichida shu результат ga erishdik. Bu balig'imiz bugun krevetkaga tushdi. Jo'xori emas, bo'yla emas, krevetkaga tushdi. Bugungi ov natijasida mana shunday hajmdagi karp balig'ini tutdim. Baliq sirlarni yashirmaymiz, negativlarga ahamiyat bermaymiz. Xullas, ov yaxshi boshlandi. Inshaalloh bu yog'i ham yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Mana shu joyga joylashdik. Biz hech kimdan hech narsani yashirmaymiz. Allohdan yashirmaganda bandasidan yashirmaymiz. Bizda yolg'on yo'q.